Assalomu alaykum, hurmatli qadirdonlar. Mana sizlar bilan yana bir bor diydor ko'rishib turganimdan xursandman. Shovqin chunki biz har doimdagi trassadamiz. Bugungi mana videomizning qahramoni bo'la qolsin. Bu avtomobil O'zbekistonda hali ishlab chiqarishda boshlandi, ya'ni bu pokoleniyasi yo'q. Ya'ni bu koreyski Hyundai Solaris O'zbekistonda bunu keyingi avlodini, ya'ni 2019-yilgi avlodini Hyundai Accent deb nomlashadi. Bu yerda esa undan oldingi avlodini va undan keyingi avlodini ham Hyundai Solaris deb nomlashadi. Hozir sizlarni avtomashina bilan tanishtiraman. Mana do'stlar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Solaris. Bu restyling versiyasi, bundan oldingisi sal oldi modellari boshqacharoq edi. Nomerni ko'rsatmaslikka harakat qilaman. Nomerga bijir-bijir qo'ymaymiz, chunki bu avtomashinamizda 1.4 obyomli dvigatel bilan ishlaydigan 5 ta mexanik korobka передачida ishlaydi va 107 ta ot kuchiga ega. Bu avtomashinamiz polni komplektatsiyasi. O'chirib qo'yamiz konditsionerni. Mana maksimal skorostni 220 deb ko'rsatgan prezvoditel. Har doimgidek rolimizda udobstvolarimiz bor, ya'ni mikrofonga qo'ng'iroqqa javob beradigan. Bu tomonda esa multimediani boshqaradigan knopkalarimiz. Xo'sh, yana nima? Hammasi qolgan avtomashinaga o'xshagan oddiy mana anchalarni yoqamiz. Kechki konditsioner, kategoriya oldi orqa oyna. Mana shunaqa ana zavodskoy magnitol. Xullas, mana shunaqa avtomobilimiz. Avtomashinamizga korji necha xil kirgizilgan. Hozir ko'ramiz avtomashinamiz. Qani, qani 220 ga haqiqatdan chiqadimi, yo'qmi? Bu 1.4 obyomli dvigatel do'stlar, 107 ta ot kuchiga ega. 1.6 obyomi 128tami 118tami aniq eslolmayman, shu atrofida adashgan bo'lsam uzr so'rayman do'stlar. Videoni tomosha qilinglar, hozir sizlarga chiqaramiz maksimal skorosini. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? Hayda, svetlarni o'chiramiz. Qo'rqmasdan remont istab olinglar. Shunga jo'na deganmiz. Chap palasini ushlab bosavering. Qayerdan? Kamera aytaman o'zi bor yo'q. Haydar. Bosa? Bosing. Chap palasini o'tib oling. Thank you.
dubl 2 deydik, ikinci kap bitganmiz. Qo'yibdi, qo'rqitmay haydang bo'yaga deb. Videolarda görüşürüz. Hayır, sağ olun.